Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Hop, collection sort mavzusini o'rganishni davom etamiz. Mana o'tgan darsda mana shu ro'yxatni aynan mana shu logika asosida biz sizlar bilan sort qilgan edik. Ya'ni bu aynan sonlarni o'sish tartibida sort qilish edi. Hop, va natijada bizda mana bunday narsa hosil bo'lgan edi. Hop, deylik, mana shu sonlarni biz o'sish emas, balki kamayish tartibida sort qilishni xohlaymiz. Bizda mana o'tgan darsda bunday narsa bo'lgan edi. Agar mana bu logikaga qaraydigan bo'lsak, O1 katta bo'lsa, O2 dan biz 1 return qilgan edik. Ya'ni plus son, musbat son return qilgan edik. Demak, O1 katta bo'lsa, O2 dan biz plus son jo'natgan edik. Bu degani katta son kichik sondan keyin keladi. Agar boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, kichik son katta sondan oldin kelar edi. Aynan mana shu logika asosida. Xo'p, agar O1 kichik bo'lsa, O2 dan biz -1 return qildik. Ya'ni O1 kichik bo'lsa O2 dan -1 return qildik. Demak, O1 mayorga tushib qoladi. Bu yerda ham kichik son katta sondan oldin keladi. Xo'p, va agar ular teng bo'lib qolsa, biz 0 return qilgan edik. Xo'p, endi mayorga qarasak, qaranglar. Mana mana shu compare metodiga 1 bilan 2 degan sonlar keldi. Ya'ni O1 ning qiymati 1 ga, O2 ning qiymati 2 ga teng edi. Biz mana shu holatda -1 return qildik. Ya'ni bu yerga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda 1 keldi, mana bu yerda 2 keldi. Biz -1 return qildik. Demak, mana bu yerga 1 tushib qoldi, bu yerda 2 turibdi. Ya'ni bular o'zi bu yerdan kichik son katta sondan oldin kelyapti va mana bu ro'yxat o'sish tartibida joylashtirilgan edi. Xo'p, agar bu yerga qaraydigan bo'lsak, yana 4 bilan 1 kelgan paytda biz 1 return qildik. Ya'ni 4 ni aytapmiz, 1 dan keyin qo'y degan ma'noni beradi. Ya'ni 1 ni 4 dan keyin ro'yxatga joylashtir degan ma'noni beradi. Xo'p, agar biz mana shu logikani ozgina o'zgartirsak, bizda mana shu sonlar kamayish tartibida tartiblanadi. Xo'p, buni qanday qilamiz? Biz aytishimiz kerak. Agar mana bu yerdan, agar mana bu son katta bo'lsa, mana bundan, demak, biz -1 return qilishimiz kerak. Ya'ni mana bu yerdan. Agar O1 katta bo'lsa, O2 dan -1 return qilamiz. Agar O1 kichik bo'lsa, O2 dan biz 1 return qilishimiz kerak. Mana hozir ne qarasak, O1 kichik bo'lsa, O2 dan 1 return qilamiz. Bu degani bu yerda kichik son turadi, bu yerda kattaroq son turadi. Ya'ni katta son oldin keladi kichik sondan. Bu narsa o'zi kamayish tartibida tartiblashni bildiradi. Va agar ular teng bo'lsa, 0 ni return qilib qo'yamiz. Mana agar hozir ishlatib ko'radigan bo'lsak, bizda natijada mana bunday ro'yxat hosil bo'ldi. Mana shuncha marta bizni compare metodiga murojaat etildi. Aynan mana shu sonlar keldi. Endi qaranglar. 1 bilan 2 kelgan edi, biz 1 return qildik. Bu degani, mana mana bu yerda 1 turibdi, mana bu yerda 2 turibdi. Biz mana shu holatda 1 return qildik. Demak, mana bu 1 edi, mana bu yerga tushib qoldi 1. Demak, oldin 2 keladi, keyin 1 keladi. Katta son kichik sondan oldin keladi. Xo'p, agar mana bu yerni qaraydigan bo'lsak, 4 bilan 1. Xo'p, 4 bilan 1 kelganda mana bu yerga 4 keldi, mana bu yerga 1 keldi. Biz -1 return qilyapmiz, demak 4 mana bu yerga tushib qoldi. Ya'ni katta son kichik sondan oldin keldi. Va natijada bizda mana shu ro'yxat kamayish tartibida tartiblandi. Xo'p, darsimizni davom etamiz. Endi mana shu mashhurda bo'lgan logikalarni o'zingiz qog'ozda ishlab ko'rsangiz juda yaxshi bo'ladi. Aynan mana shu compare metodida sorting logika yozish uchun bu juda foydali. Ya'ni mana shu compare metodiga deylik, mana shunaqa sonlar keldi deb, uni o'zingiz sort qilib ko'rishingiz kerak. Ya'ni mana shu ro'yxatni o'zingiz qog'ozda sort qilsangiz, ana mana shu logika asosida mana shu mana bu yerda bo'layotgan ishlarni yanada yaxshiroq tushunishga yordam beradi. Xo'p, darsimiz davom etamiz. Demak, wrapper klasslarni sort qilayotgan paytimizda biz har doim ham mana bunaqa logika yozishimiz shart emas. Sababi biz bilamizki, barcha wrapper klasslar comparable interfacesidan implementatsiya olgan va u compare to metodini override qilib olgan. Ya'ni mana bu yerga borsak, mana comparable interfacesidan implementatsiya olgan va compare to metodini override qilib olgan. Biz mana shu metodni o'zidan foydalansak bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda yozamiz. Mana O1.compare to O2ni berib yuboramiz. Hozir mana shuni agar ishlatib ko'radigan bo'lsak, sonlar o'sish tartibida joylashtiriladi. Mana. Va biz oldingi yozgan logika asosiga logikaga o'xshab ketadi. Hozir aynan bu yerda emas, balkim aynan mana bunaqa ko'rinishda
birinchi holatdagi ko'rinishga o'xshab ketadi log cache ishlash prinsipi. Agar hozir mana shu yerga boradigan bo'lsak, mana bu yerda ham xuddi shunaqa logga yozilgan. Agar buni hozir olib mana bu yerga qo'ysak, biz o'zimiz qarashimiz mumkin. Ya'ni bu yerda bunday narsa bo'ladi. Agar x bizda hozir bu yerda O1 hisoblanadi. O1 mana bu yerda x birinchi kelgan son. Agar x kichik bo'lsa, ikkinchi kelgan sondan, ya'ni y'dan biz -1 return qilamiz. Ya'ni mana bu holatda. Agar O1 kichik bo'lsa, O2dan -1 return bo'ladi. Va hokazo. Aynan mana shu logga, aynan mana bu logkani boshqacha bir ko'rinish hisoblanadi. Xo'p, demak biz har doim ham mana shu logkani o'zimiz yozib o'tirishimiz shart emas ekan. Hozir mana ko'rdingizlar, oddigina compare to metodini ishlatdik va bizda sonlar o'sish tartibida joylashtirildi. Demak, endi qaranglar. Endi biz sonlarni o'sishimiz balkim kamayish tartibida joylashtirmoqchimiz, lekin o'zimiz bunaqa logga yozishni xohlamaymiz. Bu holatda nima ish bo'ladi? Bu holatda mana bu yerda biz resultni -1 ga ko'paytirib qo'ysak bo'ldi. Ya'ni biz deylik compare metodidan 1 keldi, biz uni -1 ga ko'paytirib mana bunaqa songa o'zgartiramiz, ya'ni manfiy songa o'zgartiramiz. Agar bu yoqdan manfiy son kelsa, biz uni musbat songa o'zgartirsak bo'ldi. 0 kelsa, biz uni -1 ga ko'paytirganimiz bilan hech narsa o'zgarmaydi, 0 ni o'zi qolib ketaveradi. Demak, mana bu yerda hozir yozishimiz kerak, result teng bo'ladi result ko'paytiruv mana -1 ga. Mana. Agar hozir mana shuni ishlatsak, sonlar kamayish tartibida joylashtiriladi. Mana. Sonlar kamayish tartibida joylashtirildi. Demak, oddigina mana shu compare to metodidan foydalansak ham bo'lar ekan. Xo'p, darsimiz davom etamiz. Endi sal boshqacha bir holatini ko'rsak. Mana bu yerda hozir biz -1 ga ko'paytirib, mana shu ro'yxatni kamayish tartibida tartibladik, ya'ni sort qildik. Endi mana shu narsani yana boshqacha usulda qilsak bo'ladi. Ya'ni O1 bilan O2 ni mana bu yerda qiymatlarini o'zgartirib qo'ysak bo'ldi. Mana hozir ishlatib ko'radigan bo'lsak, sonlar kamayish tartibida joylashtirildi. Ya'ni bu yerda nima ish bo'ldi? Mana bu yerda ikkita son kelgan edi. Ya'ni biz har doim O1 bilan O2 ni solishtirayotgan edik. Endi mana shu ikkalasini o'rni almashib qoldi va natijada bizda sonlar kamayish tartibida joylashtirildi. Bu narsani hozir qog'ozda o'zingiz yozib ko'rsangiz bo'ladi va shunda yanada tushunarli bo'ladi. Xo'p. Xo'p, agar mana bu yerda hozir resultni biz -1 ga ko'paytirsak, mana hozir ishlatib ko'rsak, sonlar o'sish tartibida joylashtiriladi. Ya'ni biz bu yerda hozir O2 bilan O1 ni solishtirdik. Rahmat beringlar, bu yerda O1 bilan O2 emas, O2 bilan O1 ni solishtirdik. Bu holatda sonlar kamayish tartibida joylashtirilgan edi. Va mana shu holatda biz agar resultni -1 ga ko'paytirsak, sonlar endi o'sish tartibida joylashtirildi. Xo'p, endi umuman bir boshqa holatini ko'rsak. Ya'ni biz sonlarni umuman sort qilmaymiz, balkim biz bu yerda oddigina bir son jo'natib qo'yamiz, ya'ni musbat son jo'natamiz. Mashhur compare metodiga murojaat etiladi va biz birni return qilamiz. Hozir mana bu yerda print bilan yozib qo'ysak-da, ishlatib ko'rsak. Mana natijada bizda mana bunday narsa bo'ldi. Ya'ni insertion is preserved bo'ldi. Biz mana shu ro'yxatni umuman sort qilmadik, oddigina har doim bir sonni return qildik. Endi qaranglar, agar biz mana bu yerda -1 return qilsak, bizga reverse kelib chiqishi kerak. Ya'ni mana bu insertion order edi, mana shu original ro'yxatda o'zi edi. Biz sort qilayotgan paytda faqatgina -1 sonni return qildik va bizda mana bu ro'yxat teskarisiga aylanib qoldi. Ya'ni mana bu yerga qaraydigan bo'lsak, faqatgina -1 return qildik. Sonlar bu yoqqa bu yoqqa tushib ketdi va oldiga tushib qoldi barchasi reverse order. Birni jo'natgan paytimizda mana shu ro'yxat qanday bo'lsa, shunaqa bo'lib qoldi. Ya'ni insertion is preserved bo'lib qoldi bu yerda. Va bizga mana shunday natija hosil bo'ldi. Xo'p, keyingi darsimizda xudo xohlasa bitta klass ochib va mana shu klass tipli bitta ro'yxat ochib, mana shu ro'yxatni sort qilishni o'rganamiz. Endi bu narsaga aynan wrapper klasslarni sort qilishga qaytib kelmaymiz.